Mamlakat rivoji uchun tabiiy yoki moddiy boyliklar mavjudligi eng katta omil emas. Kishilarning ruhiyati va o'z imkoniyatlariga ishonchi eng muhim omildir. Shu ma'noda davlat rahbari tashabbusi bilan joriy etilgan Sayxunobod tajribasi odamlarda yerga, mehnatga yangicha munosabat shakllantira olayotgani bilan ahamiyatli. Yurtimizning boshqa hududlarida ham ushbu tajriba o'zining yangi qirralari bilan namoyon bo'lmoqda. Hamkasbim Piskent tumanidagi jarayonlar misolida mavzuni ochishga harakat qilgan. Prezidentimizni kuch-quvvati bilan shu narsalarni rivojlantirishga ega bo'ldim. Yerga qarasang, yer seni boqadi. Boshlanish yer bor edi, mablag' yo'q edi. Mahalla komitetidan hokim yordamchisi keldi, nima yordamdi deb. Shu tiplitsa qurish orzusi bor, lekin moddiy tomondan dubudik. Tavsiya qilishdi, tiplitsa qurib beramiz dedi. Aslida biz dehqon oiladan chiqqan oilamiz. 3000 oshiq aholimiz bor. Ichida ko'z tegmasin, birorta bekorchi yo'q. Mehnatni tagi rohat deyiladi-yu. Umid va ishtiyoq inson mehnati uchun kerakli bo'lgan shu ikki so'z. Bejiz bularni ta'kidlamadim. Mamlakatimizdagi ayrim mahallalarga deyarli unut bo'lib ketgan ushbu tushunchani prezidentimiz Sayxunobod tajribasi orqali berdi desak adashmaymiz. Davlatimiz rahbari yerdan, xususan tomorqadan oqilona foydalanish haqida ko'p bora takrorlamoqda. Ushbu masalada Toshkent viloyatining Piskent tumanidagi sharoit qanday? Bu yerda tomorqa deb atalgan xazinadan aholi qanday foydalanyapti? Ayni vaqtda men Piskent tumaniga kiraverishda turibman. Ya'ni yurakda desam ham mubolag'a bo'lmaydi. Bu tomonga qarasangiz, Piskent tumanining dalalari, suvlari turadi. Ya'ni bugungi kunda ma'lumotlarga ko'ra 29 ta mahalla joylashgan bo'lsa, ularda 3 mingta aholi istiqomat qiladi. Va azal-azaldan bilamiz, piskentliklar dehqonchilik bilan, baliqchilik bilan, chorvachilik bilan shug'ullanishadi. Va birinchi kundan beri, birinchi haftadan buyon trend mavzuga aylangan Sariosiyo tajribasi amalda ekanligini bugun birgina Piskent tumani misolida ko'ramiz. Mahallamizda 738 ta xonadon, 4250 ta aholidan iborat. Mahallamizning drayveri shu aholi tomorqasida dehqonchilik va baliqchilikdan iborat. Bizani mahallamiz Toshkent dengiziga yaqin hudud bo'lgani uchun asosiy drayverlarimizdan bittasi shu baliqchilik. Shu baliqchilikdan tadbirkorlarimizni jalb qilib, ularga imtiyozli kreditlar ajratib, ularni tadbirkorlik faoliyatini yanada legallashtirib, ularga ko'mak berib kelyapmiz hozirgi kunda. Daromadlari yaxshi. O'zlaridan tashqari har mavsum davomida 3-4 ta odamni doimiy ish bilan band qilishga erishib kelyapmiz. Endi aholimizning asosiy qismi tomorqasida dehqonchilik bilan shug'ullanadi. O'zi umuman olganda Piskent tumani asosiy daromadi dehqonchilik, bog'dorchilikdan iborat. Bizda uzumchilik rivojlangan ko'proq. Endi hozirgi kunga kelib, aholini qilayotgan tashabbuslardan, yaratib berilayotgan imkoniyatlardan bizani maqsadimiz hokim yordamchisi vazifa sifatida, mahalla yettiligi sifatida aholi tomorqasida yana ham daromadini oshirish. Bir yilda oladigan mahsulotini shu 3-4 baravarga oshirib, yerdan unumli foydalanish uchun harakat qilamiz. Bu yo'lda har bir oila tadbirkor dasturi doirasida issiqxona uchun, qishloq xo'jalik asbob-uskunalarini xarid qilish uchun imtiyozli kreditlar ajratamiz. Bu narsa aholidagi tomorqasidan olayotgan daromadini qiziqishi yanada oshiryapti. Odamlarni uyg'onishiga, yana ham o'sha yashash sharoitini yaxshilash uchun jadal ravishda kurashyapti desak ham bo'ladi. Oldingiga nisbatan yashash sharoiti hozir ancha yaxshimi, tahlil qilib bersangiz. Sizga misol qilib keltirishim mumkin. Hokim yordamchisi bu vazifasida ishlayotganiga 2 yil bo'ladigan bo'lsa, bizga shu 2 yil davomida shu Lolariq mahallasi o'zidan 60 dan oshiq issiqxona uchun kredit ajratganman. Tomorqasidan 60 dan oshiq qishloq xo'jalik texnikasi, asbob-uskunasini endi gapirmasangiz ham bo'laveradi. Bundan xulosa qilish mumkinki, aholimizni shu xonadonlarimizdagi tomorqasidan unumli foydalanish, yana ham daromadni oshirishga turtki bo'ladi deb hisoblayman. Bu degani issiqxonada hech kimga sir emas, yilning har qanday mavsumida ham 3-4 marta hosil olishga erishadi. Misol uchun oldin bitta xonadonda tomorqasida ro'zg'orga ishlatiladigan mahsulot ekiladigan bo'lsa, hozir issiqxonani kreditga olgan, ularda yana ham mas'uliyat 2 barobar oshgan. Shuning uchun ular ham o'zlari harakat qilishyapti daromadni yanada oshirish uchun. Yil davomida o'sha yerni bo'sh qo'ymasdan imkon darajasida daromad topishga harakat qilishyapti. Piskent tumanida jami tomorqasi mavjud xonadonlar soni 17279 tani tashkil etadi. Hududda 90% aholi tomorqadan samarali foydalanib kelmoqda. Xayrjon aka, qanday kayfiyatlar? Boshlanish qanday bo'ldi mana shu? Kayfiyatlarimiz a'lo darajada. Mana yurtboshimizni tashabbuslari bilan mana shu tiplitsani rivojlantirdik bu yil. Men o'zim chorva bilan shug'ullanardim. Keyin bu yil tadbirkorlarga qanaqa imkoniyatlar berildi. Prezidentimizni kuch-quvvati bilan shu narsalarni rivojlantirishga ega bo'ldim. 10 sotlik anaqam bor.
teplitsam bor. Shuni bu yil rivojlantirib, qurib bitqizdik. Bu yil issiqxonani rivojlantirib tayyorlab oldik. Ozgina kechikdik lekin. O'zi bu narsani rasa so'ra buni tegi yetguncha sal qiyin bo'ldi. Bu o'zi bo'lmasak ham izlanish, buni harakat qilmasak bo'lmadi. O'shanga amallab 10 sotigini qildik bu yilga. Rejamizda 10 sotik, kelasi yil yana bir 10 sotik qilib, obshi 20 sotik qilish niyatimiz bor. Mana bodringlarimizni ekib oldik. 4 kun bo'ldi. Bugun 5-chi kuni o'sib qoldi. Bu tomchilar sug'oriladigan. Buni o'g'itlarini yog'da tayyorlaymiz. Bushlanka o'sha bochkamizga quyiladi. O'sha suv bilan birlama-birla keladi bu. Har bittasini tegiga tomchilab suv ichadi. Mana kecha suv ichgan bu, mana hozir nam bo'lib turibdi. Har kuni kechqurun quyiladi bu. Kunduz emas, kechqurun qo'yiladi. Kechqurun qo'yilish sababi iloji boricha kechqurun ichsa nami yaxshi tepadi-da bunga. Ko'chatga yaxshi anaqa oziqa beradi. Damlantiradi. Boshlashdan oldin kimdan maslahat oldingiz? Kredit olmadim men. O'zingiz mablag'ingiz? O'zimni mablag'imdan qilganman. Bir yaxshi bir akamiz bor edi, shuni uyida, u ham teplitsa bilan shug'ullanadi, dehqonchilik bilan shug'ullanadi, katta joyi bor uni ham. Shundan borib maslahat olib, o'rganib unga juda izlandik. Natijasini mana ko'ramiz, sekin-sekin buyog'iga. Harakat qilsa yaxshi bo'ladi-da. Harakat qilmasangiz bo'lmaydi. Izlanishda harakat qilaverish kerak. Odamzod o'shanda rivojlanishi yaxshi bo'ladi. Daromad ham yaxshi bo'ladi. Hozir mana shu bitta teplitsamizga 2000 ta ketgan. Narginisiga yana 2000 ta ketgan. 4000 ta ko'chat ekkanmiz. Qancha endi daromad kutishni mo'ljallayapsiz? Endi har bitta ko'chatdan 3 kiladan 5 kilagacha beradi deyilgan. Eng kam 3 kela, eng ko'pi 5 kela. Endi o'rta hisobda 4 kela, 3,5 kela, 4 keladan olinganda ham hisoblasangiz ancha bo'lib ketadi. 50-60 millionga daromad bor. Oilaviy tadbirkor ochganmiz. Mana bu yerda ishlab chiqarishimiz bor ozgina. Iloji boricha shu Piskentimiz xalqiga yuragidan foydaligimiz tegib, rivojlantirish, ish bilan ta'minlash. Hozir mana kunda 5 ta ishchim bor, 10 taga yetkazmoqchiman. Mana yurtboshimiz shunchalik qo'llab-quvvatlayaptiki, shu narsani rivojlantiringlar. Mana har tomonlama imkoniyat bor. Izlanish kerak, harakat qilish kerak. Endi olma pish og'zimga tushsa u bo'lmaydi-da u. Iloji boricha harakat izlansa yaxshi-da, bir xillarda ko'ramiz, shunda joylari bor, yotadi-da bekorga. Buni rivojlantirish kerak. O'shanda kambag'alchilik qisqarib ketadi. Prezidentimizni tashabbuslari bilan hozirgi kunda tadbirkorlarga kredit ajratildi-ku, masalan. Shuni bir 100 million so'mlik garovsiz kredit berishni rejalashtirishgan ekan, shunaqa men ham olmoqchiman shundan olib. Tadbirkorchiligim bor, yanada shu narsalarga qo'shimcha daromadga ega qilish o'zimizni, nimamiz, oilamizni, xalqimizni ham masalan. Oldinlar bunaqa kreditlar berilardi, unaqa ko'p berilmasdi-da. Hozir ko'proq berilyapti-ku, imkoniyat bor-da, harakat qilib rivojlanib olishga harakat bor. Piskent tumani tomorqachilari ekin maydonlaridan samarali foydalanish bo'yicha o'ziga xos tajribaga ega. Buni Lola Ariq mahallasida amalga oshirilayotgan ishlar misolida yaqqol ko'rish mumkin. Biz shu 2 yil davomida shu aytganimdek hokim yordamchilari kredit ajratish bilan shug'ullanganmiz, yurtboshimizni shu Sayxunoboddagi aytgan gaplaridan keyin biz xulosa qildikki, kredit berdikmi? Endi u o'sha tomorqasida yetishtirayotgan narsani ham, mahsulotni ham sotishiga, tomorqasidan bozor topishga, tomorqasi unumli foydalanishga, lider tadbirkorlar biriktirish kerak degan bizlarga hokim yordamchilariga vazifa qo'ydilar. Bunda ham ko'p narsaga erishish mumkin. Mana shu Sayxunobod tajribasida bu yil shu narsani qo'llaymiz. Men o'ylashim bo'yicha aholini har bitta xonadonidagi, mayli ijara yerlar emas, xonadonidagi tomorqasidan oldingiga nisbatan 3-4 baravar daromad yuqoriroq olishiga men ishonchim komil. Shu yig'ilishda prezidentimiz ta'kidlagandek, tijorat banklari mahallaga biriktirildi, agronom biriktirildi. Ular tomonidan yuqori anaqa saviyadagi lider tadbirkorlar biriktirildi. Ularga hozirgi kunda sharoitda shu tomorqasida ekish kerak bo'lgan narsasini, misol uchun daromadi yo'q oilalarga ham kooperatsiya asosida ko'chatini berib, o'g'itini berib, tayyor mahsulotni sotib oladigan tadbirkorlar biriktirib berildi har bir oilaga. Bu degani yurtboshimizning qo'yotgan tashabbuslarini yil oxiriga kelib namunasini, hosilini menimcha juda ham yuqori darajada ko'ramiz degan hammamizni ishonchimiz komil. Mahmud aka xonadonida bundan 2 yil avval sinov tariqasida 8 sotixli issiqxona tashkil etilgan edi. Unda pomidor, bodring yetishtirish orqali hozirda yiliga 40 million so'm atrofida daromad ko'rmoqda.
Mahmud aka, o'zi bilamiz azaldan Piskent tumani aholisi dehqonchilik bilan, chorvachilik bilan shug'ullangan. Umuman olganda, mehnatkash xalq hisoblanadi. 8 sotiq dedingiz, 8 sotiqlik joyda mana shunday chiroyli bir tomorqani barpo qilibsiz. O'zi boshlanishi qanday bo'lgan? Boshlanishi yer bor edi, mablag' yo'q edi. Mahalla komitetidan hokim yordamchisi keldi, nima yordamdadir? Shu tiplitsa qurish orzusi bor, lekin moddiy tomondan debdik. Tavsiya qilishdi, tiplitsa qurib beramiz dedi. Xo'p deb rozi bo'ldik. 3 kundan keyin boshlanib ketdi. Biz o'zimiz endi mehnatga aloqa bo'lganimiz uchun 1 yil qurib berishdi. 66 million kredit oldim. Kreditlarni hozir kungacha vaqtida to'lab qo'yotdim. 1 yil Bolgarskaga ketdim. Bir marta hosildorlarga oldim. Chunki yerga ekkan bilan ishxonaligini farqi bo'lar ekan. Buni ham o'ziga yarasha mashaqqati bor, mehnati bor. 2 yilga 2 marta daromad qildim. Bu yil 3 yil. Bu yil endi 3 yilda 3 marta, 4 marta. Endi avvalo mehnat bu yoqqa. Mahallamizda mana 3 4 ta odamda ham tiplitsalar bor. Bir-birimiz bilan maslahatlashamiz. Daromadimiz 1 yil bozor yaxshi bo'ldi, dehqonchilik yaxshi bo'ldi. 35 million 40 million daromad qildik. Bultur 25 million daromad bo'ldi. Bu yilga endi mana 1 hosildan ko'ramiz qancha bo'ladi. Mehnat. Mehnatga qarab endi 10 million bo'ladi, 15 million bo'ladi. Balki yil davomida 2-3 marta ekin olinsa 50-60 million bo'ladimi? Bu ham ko'proq bozorga bog'liq. Mana kecha hokim yordamchisi keldi. Mahsulot pishgandan keyin sotishga yordam beramiz degan gap bo'ldi. Mehr bilan ishlamasa bu bo'lmaydi. Mehr bilan ishlab, buni o'ziga yarasha mashaqqatini ko'rib, tortib bozorga yaxshi mahsulot chiqarishdi. Bunga qancha mehnat berib, sifatli mahsulot chiqarsak, bozor xalqimiz oladi. Endi ishlamaydigan bir dangasa odam qurib qo'yib buni bekor tashlab qo'ygandan keyin foydasi yo'q. Ishlayman. Gulbahor Mamatova xonadonida esa xonada ko'chat yetishtirish yo'lga qo'yilgan. Mavsumda bozorga mahsulot yetkazib berish evaziga xonadon ahli yaxshigina foyda ko'rmoqda. Gulbahor opa, assalomu alaykum. Xormang, salomatmisiz? Yaxshi, rahmat. Ish qanday bo'lyapti? Qizg'in davrlar, bahor payti qizg'in, hamma ekin ekadigan paytlar. Ko'karish paytlari sekin-sekin boshlayotdik ishlarni. Aslida biz dehqon oiladan chiqqan oilamiz. Otamiz rahmatlik dehqonchilik bilan shug'ullangan. O'sha paytda ham bu necha yil, 40 yil, 45 yil oldin ham mana shuna parniklarda, unda bunaqa issiqxonalar bo'lmagan u paytda, zamonaviylar bo'lmagan yerlarga parniklar qilib, otam rahmatli bizaga ko'chat yetishtirishi, mehnat qilishi, xalqqa yetkazib berishi, mahallaga yordam berishi o'rgatganlar. Sekin-sekin bolalarimiz katta bo'lib, o'zimiz endi shu narsalarga kuch-quvvatimiz yetgandek bolalarga shularni o'rgatish payti keldi. Endi hozirgi paytda zamonaviy issiqxonalar chiqib ketdi. Rahmat prezidentimizga, hammamizga mana shunaqa issiqxonalar qurilishiga yordam berib, kambag'alchilikdan chiqarishligi, o'zing ta'minla, kuching bor, o'zing harakat qil. Yerga qarasang, yer seni boqadi. Ham xalqqa yordam, ham qo'ni-qo'shniga, ham hamma jamiyatga yordam. Bozorlarimiz to'la bo'ladi. Shu dehqonchilik orqasidan, hamma dehqonlarimiz orqasidan bozorlarimiz to'la mevalarga, sabzavotlarga. Qo'yingki, hamma mahsulotlarimiz dehqonlarning orqasidan mehnatidan bo'yotgan narsalar. Boshlanishi qanday boshladingiz? Issiqxonada nima yetishtiryapsiz? Qanday sotyapsiz? Daromad qanday endi? Daromad yaxshi. Ikkinchi yerga ekiladigan hozirgi paytda mana nima deydi? Ochiq yerga ekiladigan azber karam deydi. Buni salatlarga ishlatlar ekan. Buni foydali taraflari ko'p ekan. Bu juda yaxshi narsa ekan. Inson sog'lig'i uchun ham hamma narsaga yaxshi ekan. Buni bir biz ko'rib bilib qoldik. Shunga ikkinchi daromadga buni harakat qildik. Birinchi daromadimiz betlada bolgarskiy yetishtirish bo'ldi. Masalan, o'sha kichkinagina yerdan ham yaxshigina daromad olish mumkin. Faqat unga mehnat, sabr kerak. Sabr bo'lsa hamma narsa bo'lar ekan. Bu mehnat orqasidan insonlar haqiqatan bolalarini o'qitadi. Uy ro'zg'ori but bo'ladi, o'zi but bo'ladi, qalbi but bo'ladi, mehnat bilan shug'ullanadi. Bekorchi vaqt bo'lmaydi. Eng tig'iz vaqt dehqonda bo'lar ekan. Buni shu ishni boshlaganimdan bildim. Birini biriga ulash kerak ekan. Masalan, mana shu ko'chatni vaqtida sepib, vaqtida ekmasangiz, buni siz yetishtirib bera olmas ekansiz yerga. Biz hozirgi mana shu 12 oy bo'lsa, bir yilimizda 12 oyda 3 marta ko'chat yetishtiramiz. Har anaqasiga yetkazib. Ertagi bahorgimiz hozir mana shu ko'rsatgan bolgarskiy bo'lsa, o'rtagimiz bu bo'lsa, karam bo'lsa, uchinchisi bolgarskiyimiz bor, Kaliforniya degan. Haligi qizil, sariq, ko'k o'sha ko'chatni endi maydan keyin urug'ini tashlaymiz. Kechki hosilga o'sha ijaraga olgan yerimizga ekamiz. Xalq ham foydalanadi.
biz ham foydalanamiz. Hamma daromad, hammani qorni to'q, hammani usti but bo'ladi. Tumanda bir yilda 2 marta va undan ortiq hosil oladigan xonadonlar soni 9844 ta bo'lib, yer maydoni 1195 gektarni tashkil etadi. Bu yerdagi 29 ta mahallada asosan sabzavotchilik, poliz ekinlari hamda uzumchilikka ixtisoslashgan. Hozirgi kunda Mirishkor tomorqachilar tomonidan issiqxonalarda pomidor, bodring, shuningdek gulkaram, rediska va boshqa ko'katlar yetishtirilib, sotilmoqda. Shuningdek, bir mahalla bir mahsulot drayveridan kelib chiqib, hududdagi hokim yordamchilari tomonidan 25 ta tegishli loyihalar asosida 174 ish o'rinlari yaratilish rejalashtirilgan. Mahallamizda 5-6 ta xonadon bor. Deyarli hammasida shu uzumchilik, 3000 ta oshiq aholimiz bor. Ichida ko'z tegmasin, birorta bekorchi yo'q. Mana hozir bugungi kunda tomorqa bo'yicha, boshqa bo'yicha shuncha ishlarimiz ketyapti. Har bir xonadonda bekor o'tirgan odam yo'q, hamma qimirlagan. Hali qashar boshqaga jalb qilamiz, boshqa qilamiz deyishadi. Bizada har kun qashar. Har kun kimdir nimadir qo'yotgan bo'ladi. Qaysi xonadondan kirsangiz bekor o'tirgan odam yo'q. Mana hozir Muhiddin akam xonadonlarida biz. Bular mana shuni o'zlarining hisoblaridan teplitsa qilganlar. Issiqxonada uzum, ertagi uzum. O'sha ertagi uzumni ham boshqalarga qaraganda bir 10 kun ertaroq chiqarish maqsadida, chunki 10 kun erta chiqsa, qolganlarni chiqquncha sotib bo'lishadi-da, u daromadning qo'shimcha manbai. Kayfiyat nihoyatda zo'r. Kayfiyat nimadan buziladi? Kamchilikdan, yo'qchilikdan buziladi-da. Kim dangasa bo'lsa, o'shani qonni to'ymaydi. Dangasa odamni kayfiyati ham buzuq bo'ladi. Boshqaga havas qiladi, baxillik qiladi. Ishlagan odam unaqa narsaga vaqti bo'lmaydi. Mana yerni Allohim bergan, quyoshni bergan, qolgani o'zimizdan-da, mehnat qilgan sari hammasi yaxshi bo'laveradi. Bizan daromad asosan parandachilik. Mana erta bahordan teplitsa qildik, klyonkasini bekitdik, xo'jayimlar bilan o'toklarni ochdik. Tega pomidor, bodring, gulki ekildi. Mana issiqxonani ichida ham uzum ham bor ekan, ham pasta. Albatta. Pasta pomidor ekkanmiz, bodring ekdik. Mana azaldan mana shu o'zi oilaviy dehqonchilik, mana shunday kichkina bir yerdan ko'p daromad olish bo'yicha shug'ullanasizmi? O'zi azaldan kasb shundaymi? Xo'jayinimlar qiziqadi. Nihoyatda qiziqadi. Nihoyatda. Ayniqsa bu parandalarga nihoyatda Mehr bilan qaraganlarda xullas kalon. Xo'jayinimlar tok ko'targandan keyin tegiga biror narsa ekaylik, quruq turmasin yer, foydalanaylik, unumli foydalanaylik deb shu pomidor, bodringlar ekdik. 3-4 yildan beri shu bilan biz mashg'ul biz. Toklarimizdan mana xadim uje baglar chiqarish boshladi. Uni yangiligida olib sotaman. Baklashkalarga tiqaman kezi kelsa. Daromadda xullas kalon, uyda o'tirgan joyimda daromad qilib o'tiraman. Mevali daraxtlar ekkanlar, betga olma, gilos, xurmo hamma mevali daraxtlardan ekkanlar. Tegiga mana sal yer yetilishi bilan betga balg' bolgarskiy, bulg'or qalampiri, qalampir ekiladi. Uni yig'ib to'g'ilgan yeri yig'ib bo'lganimizdan keyin makkayi, parandalar uchun makkayi ekiladi. Tajriba sifatida bir qo'ni qo'shnilarga ham ulashib turasizmi yoki ular ham shunaqami yoki ular ham mana shunday kichkina yerdan katta-katta daromad olishadimi? Endi hamma o'ziga yarasha mehnat qiladi, daromad oladi. Mana tovuqlarimizdan kuniga 20 ta, 25 ta tuxum olyaptik. Necha puldan sotasiz uni bir bitta tuxum? 1,5 ming, 2 ming, maydarog'i 1,5 ming, yirikrog'i 2 ming. Kurkalarimiz mana tuxumga kirgan, ularni ham olyaptik. Xaridor bor. Albatta. So'rashadi, kelib turishadi, olishadi. Mehnat, mehnatni tagi rohat deyiladi-yu. O'shanga amal shu mehnatni orqasidan mana ikkita farzandimiz kontraktda o'qishadi, ularni pulini to'laymiz. Yo'l kirasi bor kunlik. O'zimizdan chiqadi hammasi. Nimatda shukr. Ko'z qo'rqoq, qo'l botir. Shunaqa amalga qilish kerak. Ota bobolarimiz dehqonchilik bilan shug'ullanishgan, asosan bog'dorchilik bilan shug'ullanishgan, uzum bog'lar bilan shug'ullanishdi, toklar bilan qilishgan, ko'chatda daraxtlar ekishgan. Biz ham shularning orqalaridan ketyotdik. Mana yoshimiz pensiya yoshida bo'lsa ham, lekin yoshligimizda shu dog' daraxtlar bilan gap, mehnat bilan toklanib, ichida katta bo'lgan toklar ichida o'sgan yurganmiz. Shulardan ota bobolarimizdan ko'rib, shularning nimalarini davom ettirayotdik. Ananasini. Endi biza xolimiz, bizdan keyingi nevaralarimiz, boshqalar ham shunaqa halol yo'l bilan pul topsin, shunaqa halol yashasin deymiz. Mana qo'rni qo'shilar ham Xudoyga baholi qudrat harakat qilishyapti. O'zimizga o'xshagan mana dehqonchilik qiladiganlar ham bor, davlat nimalarida ishlaydiganlar ham bor. Inson mehnat qilsa
o'shanga yarasha nimasini oladida endi. Daromadini oladi, boshqasini rohatini ko'radi. Bog'da menda uzum toklar bor, mana uzum toklarni mana o'zi vaqti bo'ldi, ko'tarib, ilib, taroq qo'ydi. Xudo xolasa bag'i yana azina mehnati bor. Tagini yaxshilab tozalab chopib, nima qilib, suvlarni bir qo'yib olsak, xudo xolasa ko'm-ko'y bo'lsa yana bir kesaklar nasib qilsa, jaza bir chiroyli boshqacha bo'ladi. Hozir endi yerdan chiqqan payti hali ko'klagan yo'q, mana endi amal olyapti. Ko'klaganda yana ham chiroyli ko'rinadi-da. Pomidor ekamiz, bulg'or qalampir ekamiz, bolgarskiy ekamiz, shunga o'xshagan o'zimizni nimamizga kerakli narsalarni ekamiz. Bozorga chopmaymiz keyin. To'g'risida endi o'zimizdan chiqib tursa, mana yerlarga shuni o'rtasiga bir qator eksak ham imkon bor-da. Bog' ichida bo'lsa ham o'zimizga kerakligi chiqadi demoqchiman endi. Buni faqat ishlash kerak, qilish kerak. Bugun siz farzandlaringizga, nevaralaringizga qanday tarbiya beryapsiz? Tarbiyamki, mana bitta daraxt eksam oldimga olib boraman. Buni ko'rgin, buni ertaga tayagini chopib, tozalab, suvini vaqtida bergin. Mana shu katta bo'lsa, nasib qilsa o'zing yeysan. Sani kelajakdagi nimalaring mendan qoladi, mendan sizlardan keyin keyingi avlodga qoladi. Yaxshidan daraxt qoladi. A mevasi bo'lsa, misolchi ko'chaga eksak, ko'chadan o'tgan bir dona olib yesa ham katta savob bo'ladi. Bilganki tomorqa qoni foyda. Zero bahor paytida fursatni qo'ldan boy bermay, kafta yerni ham bo'sh qoldirmasdan, umuman yerdan unumli foydalanish turmush farovonligining mustahkam poydevorini yaratish kerak emasmi? Davlat tomonidan berilayotgan imkoniyat va umid, mablag' hamda yer. Foydalanish esa doimgidek o'zingizdan.